Men Kanavaro bilan birga o'ynaganman. U 2006-yilda 33 yoshda jahon chempioni sifatida Real Madridga kelgandi. Kiyim almashtirish xonasida uning shkafi meniki bilan yonma-yon edi. Men unga Chempionlar Ligasi kubogi bilan tushgan suratimni ko'rsatsam, u mening shkafimga Jahon chempionati kubogi bilan tushgan suratini qo'yardi. U menga Jahon chempionati kubogi bilan tushgan suratini ko'rsatganda shunaqangi jahlim chiqardi. Va u menga qarata: "Ha, mana bu boshqa daraja, do'stim. Buning darajasi boshqa", derdi. Va 2008-yilda Italiyaga qarshi finalda Yevroni yutganimizda unga telefon qildimda, "Fabio, mana Ispaniya Yevroda chempion bo'ldi", deb aytsam, "Iker, Yevroni bo'lmag'ur jamoalar ham yutgan. Mundial bu boshqa daraja", degan. Men "Ye", dedim. Va esimda, oradan 2 yil o'tib, Kanavaro va Roberto Carlosga Johannesburg Soccer City shahridan telefonimni olib qo'ng'iroq qildim. Robertoga qo'ng'iroq qildim, u menga "O, ajoyib", dedi va men unga jahon chempioni bo'lganingdagi hissiyotlar qanday ekanligini endi tushundim, deb aytdim. Kanavaroga ham shunday dedim va u menga oltin to'pni qo'lga kiritganini pesh qila boshladi.